Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, talablaringizga binoan do'stlar, zapret, deport, tekshirish bormi yo'qmi va deport bo'lgan insonlarda ya'ni tekshirib bo'ladimi yo'qmi, deportini qayta ochsa bo'ladimi? Iloji hamma narsa iloji bor do'stlar, faqat o'limdan boshqa. Albatta ushbu telefon raqamiga yozinglar, WhatsApp chiqadi do'stlar. WhatsAppga bemalol murojaat qilishingiz mumkin, 24 soat ishlaydi va albatta 100% garantiyasi bilan tekshirib beradi do'stlar. Kirdi chiqdilar ochilgan, Qozog'iston, O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya o'rtasida tamojna ochilgan do'stlar, bemalol kirdi chiqdi qilib olsanglar bo'ladi. Va albatta do'stlar, bitta ozgina kichkina problemasi bor. Soqoli uzun bo'lgan aka-ukalar uzun soqolda ko'proq granitsada to'xtab turibdi, shuning uchun e'tiborli bo'lasa, sal ozgina soqolda pasaytirsanglar hech nima demaydi. Atak soqol uzun bo'lsa, shelardan kelsa agar, ya'ni problema bo'ladi. O'zlarni bilasizlar, pasportda rasm tushgan paytda soqollar bo'lmagan, shuning uchun ular nepoznavatelni deb problema qilishi mumkin do'stlar. Videorolik o'tamiz. Albatta, kanalni qo'llab-quvvatlash uchun laykni ayamanglar do'stlar. Musofirdagi yurtdoshlar uchun albatta videolarimiz chiqadi, prime efirlarimiz aeroportda chiqadi. Ko'rishguncha do'stlar, sog' omon bo'linglar, do'stlar.